Birleşken Devletler Teşkilatı'nın alayda tekşürgüçü əməldarı 16 avgust zamanıvi qulla əmgekinin təsiriga uçurğan dini və etnik millətlər toğrısıda doklad elan qilib, Uyghur ilində Uyghur, Qazaq və başqa az sonliq millətlərə qarata məcburi əmgəkning yo'lga qo'yilayotganligini bildirgan. Dokladda aytilishicha, Birleşken Devletler Teşkilatı'nın alayda tekşürgüçü əməldarı Şinjan Uyghur Avtonom rayonida Uyghur, Qazaq və başqa az sonliq millatlarga qarata məcburi əmgək mavjudligiga yakunni chiqarish muvofiq deb ko'rsatgan. Doklad yana alayda tekshiruvchi amallarning nurg'un hodisalarda ta'sirga uchirg'uvchi to'plarining roziliqsiz ishlatishidek majburiy əmgakka oid ifodalarning ko'rilganligini bayqaganligi, ba'zi qulla əmgaki ahvollarining insoniyatga qarshi jinoyat tashkil qilishi mumkinligi ta'kidlangan. BDT alayda tekshiruvchi amallarning bu dokladi BDT kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Uygurlar haqidagi tekshirish dokladini e'lon qilishni hozirga qadar kechiktirib, Uyg'ur tashkilotlari va xalqaro kishilik huquq organlarining qattiq noroziligini qo'zg'agan bir vaqtda e'lon qilingan. Michel Bachelet dokladni bu yil 8 ayning 31 kuni vazifasidan ayrilishdan burun e'lon qilishga va'da qilgan. Biroq uning vazifasidan ayrilishiga 2 hafta qolgan bo'lsa-mu, biroq doklad texicha e'lon qilinmagan edi. Dokladda Uyghur ilida davlat tarafidan belgilangan farqli ikki xil sistemaning mavjud ekanligi, uning birining kasbiy mahorat tarbiyasi va markaziy tarbiyalash sistemasi, yana birining amgak kuchlarini yo'tkash orqali nomurodlikdan qutqizish sistemasi ekanligi ta'kidlangan. Bu Birleşken Devletler Teşkilatı tekshiruvchi amaldorining tunji qitim Uyg'urlar rayonida majburiy amgakning mavjudligini e'tirof qilishi va uni insoniyatga qarshi jinoyatga bog'lashi bo'lib hisoblanadi. Germaniyalik Uyg'urshunos, Amerikadagi kommunizm qurbonlari xotiri sarayining oliy darajali tadqiqotchisi Adrian Zenis bu dokladni intoyin muhim va kuchli doklad deb baho bergan. Ma'lum bo'lishicha, BDT alayda tekshiruvchisining Uyg'urlar haqidagi yakuni uning kishilik huquq oliy kengashiga sungan zamonaviy qulluq shakllarining ta'siriga uchirgan etnik, til va diniy osonlik to'plam nomli dokladidan yer olgan.